Tebrikleyimiz, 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 tebrikleyimiz. Bir öp Abdullah seni katatan. Oqlanga uyni nima deganlar? Shaharga keldik deb o'ylaganda. Ishmadan quyishmaga tushib, ahaklangan uyni ko'rib shaharga keldik deb o'ylaganda. Quyishmaga tushsak bu shahar ekan deb. Ishmadan 5 kun yotib-ku, fohishga bormadim. Futbolga borganimizdan? Ha, sizlarimizni. Ay, Farishga futbolga borlardi-da. Ha, o'yin birinchi o'rin olganimiz bor. Evet. Hadi hangamaga tushmaga boraydik. Mana bunaqa kimni olib kelibdi? Haligi hangama beradi. Nadir aka. Nadir aka endi. Ha, o'lib ketdi Nadir aka, o'lib ketdi. Ha, haligi ikkinchisi qanaqa mazi. Vaqt o'tib ketdi deng. Andar aka 92 ga kirgan hozir. Ana bu trener var şu yerde.